O'tgan darsimizda sizlar bilan formula to'g'risida gaplashgandik. Keyin input turlari, placeholder degan attributni ham gaplashib o'tgandik. Bundan tashqari bizda form yasaganidik. Ya'ni loginga o'xshaganroq form, ikkita input va bitta submit tugmasi. Endi bugungi darsimizda shu o'tgan darsga yaqinroq mavzu, ya'ni label mavzusi. Label o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, yorliq degan ma'noni bildiradi. Ya'ni biror bir mahsulotda yorliq bo'lsa, o'sha mahsulot to'g'risida ma'lumot beradi. Xuddi shunga o'xshab ham inputni label bo'ladigan bo'lsa, label shu input to'g'risida ma'lumot beradi. Ya'ni u label shu input ichiga nima yozishimizni bildirib turadi. Xuddi placeholderga o'xshaydi, lekin uni farqi u tag hisoblanadi. Bu endi attribut. Keyin ikkinchi farqi, demak, labelimizda tashqarida bo'ladi, inputdan tashqarida. A placeholder input ichida bo'ladi. Shu farqlar. Xo'p, demak, endi label yasashga o'tadigan bo'lsak, lab deb yozamiz va enter bossak, mana hozir bo'ldi labelimiz. Demak, uning ichida for attributi. Demak, bu nimaga kerak? Bu shu inputimizdan topib olish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni input ichiga ID beramiz, xuddi shu ID ni for ichiga ham beramiz, ya'ni bir-birini topib olishi uchun. Buni ichiga ham username deyman, ID ni ichiga ham username. Placeholder ichiga ham name deyman, username deymiz, o'zgartiramiz. Hop, mana. Demak, bir oldik. Endi label ichiga ma'lumot beramiz, ya'ni user name ikkita nuqta. Demak, bu tushunarli. Endi yana bitta pastga tushamiz, keyingi inputimizga ham label beramiz. Password ID ni ichiga ham, demak, password deb yozib olamiz. Password ikkita nuqta. Xo'p, saqlaymiz va browserimizdan tekshirib ko'ramiz. Demak, mana bizda label hosil bo'ldi. Demak, bu label bu bo'lsa input ichidagi bo'lsa, demak placeholder attributimiz. Demak, bir-biridan farqini mana ko'rdik.